Bismillahi rohmanir rohim. Bozor tugadi. Qo'rqib, yuragimni ushlab, "Ey Allohim, shunaqa issiqda salat qilsam ketarmikin, ketarmikin?" deb qiluvdim. Salatlarimiz, alhamdulillah, shunday zo'r ketdi. Hozir man laganlarni ko'rsataman, aniq bilaman, negativ yozasizlar, yozsanglar ham, lekin ko'rsataman. Hammasi bo'shadi, hech narsa qolmadi. Endi ketamiz uyimizga qamashdan. Yiqilib ketdi mana bu. Hushyor bo'linglar, yiqildi shamolga. Temirlarni hushyor bo'linglar, birovlarni boshiga tushmasin. Biz ketsak, yer kengayib qolar. Osmonlar ham enkayib qolar. Bir qora ko'z jilmayib qolar. Yur, muhabbat, ketdik bu yerdan. Taran, taran, tan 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 tan.